Aka, dadamga qarasangiz bo'lmaydimi? Tinchlikmi? Tinchlik basta, dadamga qarab tursangiz bo'lmaydimi, aka? Nimaga otamga unaqa ohangda gapiryapsan? Uyalmaysanmi? Uyalmaysanmi deysizmi? Mani uyaltirdi bu odam. Kafeda o'tiruvdik, shahardagi eng zo'r kafeda. Kamiga bo'lajak qaynatam bilan edim. Qornim ochib ketib, bir ovqatlarni yedib kirmoqchi edim oldinga. Aytsangiz, o'zim olib kelib beramanmi uyga? Kamiga kiyib olgan kiyimingizni qarang. O hayvon, indamagan sari o'zingdan ketma, bola. Telba bo'lsa ham otani duosini olib qolmaysanmi? Bor o'sha qaynotangni yoniga. Dada, iltimos, ukamdan xafa bo'lmang. Ozgina yoshda, hali aqli kirib qoladi. Qo'lingni och, bola. Omin. Martabang bundan ham ulug' bo'lsin. Telbani duosi qayergacha borardi? Shef, shu Hmm? bitta narsa so'rasam maylimi? Mayli, so'ra. Shu nima ishga qo'l ursangiz o'xshaveradi. Shu siri nimada? Ukajonim, qo'rqma, nima bo'ldi senga? Safarda edim. Bir yil ichida shuncha o'zgarib ketdingmi? Yur, ketdik. Makinashga olmaysizmi? Eh, ukam, a. Yer yuzini qayerida bo'lmaylik. Otasini duosini olib yurganlar nechtamiz?